White orolda istiqomat qiluvchi Georgia Ritman ismli qizcha 5 yoshligidan buyon faqat tez pishar lag'mon iste'mol qiladi. Georgia hozirda 18 yoshda bo'lib, u kuniga 3 mahal faqat va faqat tez pishar lag'mon yeydi. Shifokorlar unga taomnomasini o'zgartirish kerakligi to'g'risida juda ko'p marta ogohlantirishlarga qaramay, Georgia hali ham lag'mon yeyishda davom qilyapti. Georgiyaning vazni bugungi kunda 44 kg bo'lib, uning shaxsiy shifokorini so'ziga qaraganda, o'spirinning ichki organizmi 60 yashar kishiniki bilan bir xil emish. Hozirda lag'monlar qirolichasi shifokorlar nazorati ostida bo'lib, unga sevimli taomini yeyishni man qilishganiga jahl qilishdan to'xtamayapti. Nachora, sog'liq o'ziniki.